Kunlar bor ekanda sho'rgina peshonada, to'rt devor orasida bugun o'zim haqimda. Ona mehriga zo'r bo'lgan o'g'lingiz qaytib boradi. Sizni bag'ringizda yana farzandingiz uyg'onadi. Axir ayb o'zimda, aybdorsiz emas uni. Yoshlik qilib qo'ydim, kechiring, kutib oldim mana zoni. Bu yerda ko'z ochilarkan o'ylab qadam bosishga. Muddatim ham tugaydi, man boraman oldingizga. O'ylab bosilmagan qadam shu kunlarga sababchi. O'g'irlik qilmadim ona, bo'lmadim man qaroqchi. Chiqsam qaytarmayman boshqa xatolarni ikkinchi. Ozodlikni o'zimdan ham kutar onam birinchi. Esimda xayrlashuv, ko'ksimda ko'z yoshlaringiz. 7 yillik vidolashuv, baribir kutardingiz. Sizdan o'zgasi kelmadi, tirikmi o'liymi deb. Onajon, man soppa sog'man, siqilavermay deb. Xudo xohlasa, onajon, oldingizga qaytaman. Bari hammasi oldinda, man sizga ishonaman. O'g'ri bo'lib kelmay, shukur, tinch yuribman. Mahallam bilan sizlarni har kuni eslab turibman. Bu yerda har xil odam bor, afsuslar bilan kelgan. Lekin уже kech endi, kimdirlar kasal bo'lgan.